mana bu ko'rib turgan oilamizga homila yordamida hamda mana shu xolamiz yordamida nikoh to'ylarini qilib berishdi. Birinchi guruh nogironi bo'lish bu juda ham og'ir narsa. Shunda nogironlarni ham chetda tashlab qo'ymasdan turib, ularga mehr bilan, e'tibor bilan kelayotgan mana xolamizni avvalo rahmat aytamiz. Pop tuman hokimligi tomonidan mana ushbu yosh oilamizga qanaqadir obshijitami yoki subsidiyami vaqtinchalik yashab turish uchun bo'lsa ham uy joy qilib berishlarida amaliy yordam berishlarini so'raymiz. Faqat har bir narsa qog'ozda emas, amalda bo'lsin. Omin kuvvet karabet yapmışım. İki elinle giden yanayge şu vaktide iki zeylanı verirsin burada. İki elinle yan, ülkeden parzantları yan, uzun kettatı verir. Bir şey lanet verir diye, o bu lanet. Abdurrahmanım Turdalı. 1986 yıl tolgen ben. Mihne Cören'de baş miyede epireste bolu birinci grup nagranı bopka gelmez. Hazır ki peytte Salime opaga yordamiga muhtoj bo'lib, mana shu yerda oilam yo'q edi, uylab, mana shu uylarga vaqtinchalik временно ijarada turibmiz, mana shu Salime opaning uyida. Imkoni bo'lsa shu davlat tomonidan beriladigan subsidiyagami yoki obshtalardan birorta uy joy bilan ta'minlab hal qilib qo'yganda yaxshi bo'lardi bizda. Ki ayolim ham birinchi guruh nogironi. To'yda kim qilib berdi? Qo'ydi, mana shu Salima opa orqali Salima opa qilib berdi, mana shu Salima opa qilib berdi. Hozir uydan ham joy bergan sizlar. Ha, uydan ham joy bergan hozirgi paytda shu. O'zingiz yo'qmi? Yo'q, o'zimda uyim yo'q. Murojaat qildingizmi hokimiyatga? Murojaat qilib ko'rganmiz. 3-4 marta murojaat qilib ko'rdik. 3-4 marta murojaat qilib ko'rdik, bir tayinli javob kelmadi. Tayinli javob kelmayapti hech bir. Tayinli javob yo'q. Bordingizmi hokimiyatga? Bordik. Shu bugun ham uchrab keldik. Uchrashdingizmi hokim bilan? O'sha. Nima deyapti hokim? Qurilish, yo'q, hokim bilan uchrashmadik. Qurilish bo'limi tilla nazar degani bilan uchra algi telefon raqamini berdi, uni ham uchrashib bo'lmadi u odam bilan. Yo'q ekan, ish joyida yo'q ekan, yordamchisi bor ekan, qaytgandir ketgan deb shu shuna javob qaytardi. Qachondan beri uy yo'q? Uy shu to'ydan oldin ham bo'lmagan, hozirgacha ham yo'qda. Ota-ona qarmog'ida bo'lib, ota-onam ham pensioner, yoshi katta odam. Boshqa farzandlari ham bormi ota-onam? Bor, bor. Oilada 4 ta ukamiz. 4 ta ukamiz. Uylangan, uyli joyli. Endi men nogiron bo'lib qolganim sababli bosh miyada operatsiya bo'lib, nogiron algi unga ham ancha-muncha ota-onani ham qiyinchilik o'tdi-da ancha. Toshkentda bo'lgan operatsiya ham o'sha Toshkentda operatsiya qilib bosh miyadan travma olib algi bo'lganim uchun ko'zim yaxshi ko'rmaydigan bo'lib mana shunaqa hozirgi paytda ko'p nima deydi diqqatchilikdanmi hushdan ketib qolish holatlari bo'lyapti. Bir ikkita joylar mana shu yerda ham yara qilib algi qilib oldik qo'llarda ham. Qandaydir diqqatchilik algi bo'lib qoldi. Endi oila qurgandan keyin ham baribir birorta vatan bo'lmasa qiyin ekanda o'shaning uchun. Pop tuman hokimligidan nimani so'raysiz? Pop tuman hokimligidan shu uy joy bilan ta'minlashini iltimos qilib so'rardik shu. Obshtalardan bo'lsa ham keyin subsidiyaga bir imkonini topsak endi kirib chiqib ketarmidik. Birinchi yoqda ham obshtalarda birinchi etaj birinchi xonalarim bo'sh deb eshitdik-da, bo'sh turibdi. Bir 2 yil 3 yildan beri bo'sh deydi. Endi kim biladi u qurilish bo'limini algilari yetlardi men o'qimayapti. Kecha borib davlat xizmatlariga uchrab kelganmiz. Bu hokimiyatdagi bo'lish qiyin. Namanganga yo Toshkentga o'tish kerak deb mana shunday deyishyapti. Davlat xizmatlarining algisi. Ularda ismini ham Jahongir dedim. Akmaljon deganim bilan uchrashdik shekilli kecha. To'yga qancha xarajat qildingiz? To'yga yaqin bir 10 million ketdi xarajat. Kim qildi o'sha xarajatni? Xarajatni mana shu opa va keyin o'zimizni mahalla raisi uncha yordam berdi. Mahalla raisi yordam berdi. Ha, qo'y algilarini olib berdi. Chodak katta masjid imomi mullasi yordam berdi shunaqa algilarga. Masjid imom mullasi bo'ladi, o'shalar yordam berdi. Hozir mana shu xolamni deb turib, xolam sababchi bir yangi ostonaga, yangi oilaga qadam qo'ydingiz-da. Mhm, mana shunaqa. Shu yangi oilaga, yangi ostonaga. Kimdir sabab chiqib qoladi-da. Ha, mana shunaqa. Mana shu opaga ming martalab rahmat. Kecha eshitib,
juda xursand bo'ldim. Ana, rahmating, ko'p yashang ana shu. Men haqiqatan xursand bo'ldim. Ali, hech kim o'ylamagan narsalarni qilib yurasiz. Hech kim tushmagan vaziyatlarga tushasiz. Xatlarim bor. Javob xati tayinli kelmaganda, tayinli kelmagan. Sektor rahbarlaridan ham bir tayinli javob olmadik. O'zimiz sektor rahbarlaridan ham. Uni bahona qilib, buni bahona qilib, birortasidan qarz olib turib, keyin to'lab beramiz degan javoblar ham bo'ldi. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Sizni yo'llaringiz oqilona bo'lib ketganligi uchun men rosa faxrlanaman. O'sha faxrlanganligim sababli shu insonni o'ylantirishga o'zimga qaror qildim. Mana qanchadan qancha xarajatlarni yordam qildim, choyxonalarni gapirishdik, artistlarni gapirishdik, shularni o'ylantirib qo'ydim. Hozirgi kunda vatan kerak bo'lgan prezident, o'zingiz vatanni qilib bering shu birinchi guruh nogironiga. Xotini ham birinchi guruh nogironi. Men hurmat qilaman hamma, hammalarni hurmat qilaman. Hokim bo'l, siz ham iltimos sizdan. Obshijitada birinchi etajda 3 yildan boqa bekor yotibdi bitta xonadon. Olib bering tezroq. O'shanga yordam qiling. Tilla nazarlarga topshiriq bering. Nima qilib o'tiribdi ular? Tomoshabin bo'lib. Bunaqa yoshlarga yordam bermasdan. Qachongacha men yordam beraman? O'zimni ishlarimni yig'ishtirib qo'yib, shundaqalarga yordam berib yuribman. Yaxshi yordam berganligim uchun meni anavolarga olib borib tashladi. Men soppa-sog'man. Hech qanaqa qo'rqadigan joyim yo'q. Kattalarga ham insofni topib bersin. Hammasi egilsin bizga qarab, yordamini yetkizsin. Sizlarni ham umringizni uzoq rizqingizni baland qilsin. G'oyiblardan berib tursin. Sizlar ham bola chaqaynaga bosh bo'lib, sog' salomat yuring. Alloh. Xola. Kechirasizmi?